Bo'ldim, endi ketdik ichkariga. Ersakda nafaqatgina БАД lar, hattoki mana shu yerda turibdi, mana shu vitrinaga barcha narsani topsanglar bo'ladi. Shampun, гель для душа, oshxonaga kerakli bo'lgan gellar, xullas, atirlar, тоналка, тушь, pomada, salfetkasigacha hamma narsa shu yerda bor. Bizani kompaniyamizdagi hamma mahsulotlar hozirgi kunda dunyoda eng dolzarb mavzu ekologический mahsulotga o'tyapti butun dunyo. Bizani kompaniyamizni o'zini yettita zavod fabrikasi bor. Hamma mahsulotlari inson sog'lig'i uchun xizmat qiladigan mahsulotlar. Bu mahsulotlarga qaysilar kiradi? Uy tozalovchi mahsulotlar, биодобавка lar, mana hammasi, kofelarimiz, choylarimiz, yuz parvarish, soch parvarish, badan parvarish, hammasi ekologический toza, ya'ni ximiyasiz. Bu kompaniyaga siz a'zo bo'lib, o'zingizga shunaqa ekologический toza mahsulotni скидка da va sovg'alar bilan olishingiz mumkin va kimlardir uyda o'tirib yoki bo'lmasam offlayn ishlab, bu yerda daromad qilsa bo'ladi. Daromadni nimani